Xola, salom, to'xtang. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Qayerga ketyapsiz? Bering, men olib borib qo'yaman. Yo'q, ikkita eshik qoldi mana bolam. Mayli, yuring, men tashlab qo'yaman. Yaxshi kelyapsiz. Baraka toping bolam. Mana mana shu uy meniki bolam. Ha, yaqin ekan. Ke bolam, seni bir duo qilib qo'yay. Ilohim. Ilohi tanajoning sog' bo'lsin. Iloya seni boqqan, katta qilgan otangga ming rahmat. Ming Alloh. Rahmat sizga ham, xola. Rahmat, sog' bo'lgin. Sog'. Baraka top, Hop. baraka top bolam, baraka top. Assalomu alaykum doda. Nima bo'ldi mashinaga? Va alaykum assalom o'g'lim. Yaxshimi? Mashina o'chib qoldi. Bilmayman nimaga shunaqa bo'ldi. Zavod bo'lmayaptimi? Zavod bo'lmayapti. Siz rolga o'tiring, men bitta qarab beraman hozir. Xo'p bo'ladi o'g'lim. Qani doda zavod qilingchi? Xo'p. Ana, Baraka top bolam. bu boshqa gap. Tarbiya bergan otangga mingdan ming rahmat. Umringga, rizqingga Allohim baraka bersin. Allohu akbar. Rahmat doda, sog' bo'l. Salomat bo'l. Hey, okey. Plyus tushib qoldi. Ey, rahmat, baraka toping. Sog' Rahmat. bo'ling. Alo, assalomu alaykum, oyi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, o'zinglar yeb turaveringlar, men adam oldilar dedim. Hozir boraman. Ha. Oyim telefon qilyaptilar-da. Ovqat suzib qo'ydim deb. Xavotir oladilar deb bilasiz. Shu yoshligingizda aytardingiz-u, ada. Qiynalganlarga, miskinlarga qo'llaringdan kelgancha yordam berilaring deb. Sen to'ppa to'g'ri aytgan ekansiz. Mana hozir kuniga 3ta 4ta odam otangga ming rahmat, otangga rahmat, tarbiya bergan otangga rahmat deydi. Bular hammasi sizni yutuqlaringiz deyadi. Shu bizga to'g'ri tarbiya berganingizni oqibati bo'lsa kerak. Men yana kelarman ertaga, ada.